bismillahir rohmanir rohiym insonni kazzobligining alomatlari haqida uni siz tajribangizdan o'tkazib ko'rmasizdan turib bilishingiz mumkinmi bir odamni bunday qarab kazzobligini ha mumkin shuni bir qancha alomatlari bor birinchisi siz unga gap tashlab ko'ring agar u gapirayotganda o'rtaga gap aralashtirganingizda sizni gapingizni ham olib ketaversa va siz unga tashlagan gap bilan u keltirayotgan gap o'rtasida unda farq bo'lmasa demak u odam kasob nima degani bu ya'ni masalan sizga bir odam bir voqeani rivoyat qilayotgundi tasavvur qiling unday bo'ldi keyin bunday qildik keyin bunday qildik deyayotguvdi shu rostmi yolg'onmi qaydan bilasan deyapti shu hozir gapirayotgan joyda ha keyin bunday qilding a deb ko'rsang sen ham deyapti unga ha keyin o'sha yerda men bunday qildim deb ko'ring ha men ham o'tirgandim o'sh yerda ana shunday qildika ding ana shu paytda yo'q e unday bo'lgani yo'q demasada e ha sen ham bording yani, ha rostdan shunday bo'luvdi deb de ketsa siz yolg'ondan qo'shgan joyi ham unga qo'shilib ketsa rivoyatiga demak kazo bu shunda bilasizki bu to'qib gapiryapti deyapti agar chunki to'qimaganda siz to'qib qo'shgan joyni sezar edi u e unaqa bo'lgani yo'qu sen nimaga qo'shding bu joyini diledi ana shunday demagani dalilki yolg'on gapiryapti u muhaddislar kazzob odamlar hadis rivoyat qilayotganda ana shu bilan ajratgan tushunarlimi masalan katta bir muhaddis boradida bitta shayxni shogirdi bo'lgan u muhaddis bir kazzob o'sha shayxdan men hadis eshitganman deb rivoyat qilayotganda muhaddis borganda nima qilgan ha ha shunday hadis aytuvdi to'g'ri keyin mana bunaqa dedi esingdami deb yolg'ondan qo'shib ko'radi agar shunda haligi odam ha ha to'g'ri men esimdan chiqqan ekan shu joyi yaxshi eslatding desa qopqonga tushdi chunki u to'qib aytayotgandi u joyini uni sinash uchun to'qiganda u ha deb tasdiqladi bu dalilki u demak o'sha yerda o'zi bo'lmagan u odam osha ustozidan hadis eshitayotganda yoki bo'lgan bo'lsa ham uxlab o'tirgan hozir mana to'qib rivoyat qilyapti chunki bo'lmagan gapni bir odam unga aytsa ha deb uni tasdiqlab qabul qilaveryapti ana shu bir alomati buni ko'pincha mana patvo beruvchilar patvo topar deydimi endi ularni ana o'shalarni ham kuzatasiz ya'ni masalan biri o'zicha o'zini mufti qilib ko'rsatib patvo beraveradi bir, bir masalada uchta mazhab bor biri joiz degan biri nojoiz degan biri esa tavaqquf qilamiz ya'ni bilmayman degan deydida de. keyin o'zicha bir nimalarni gapiraveradi shunda siz o'shanga qo'shib gohida ha mana mazhabda ham bunaqa deyilgan desangiz o'zini bilag'on ko'rsatib ha ha o'sha mazhab ham bor aytgancha deb qo'yadi o'zi yo'q bo'ladi u mazhab ana shunda bilasiz bu kazzob bu hech narsani bilmaydi o'ziga o'zi to'qib yotdi hamma narsani deyiladi xullas mana bitta ajoyib qoida kazzobni kazzobligini bilmoqchi bo'lsangiz unga gap tashlang agar siz tashlagan gapni olsa u va u gapirayotgan gaplar bilan siz gapirayotgan tashlagan gap o'rtasida uni nazdida farq bo'lmasa ha to'g'ri deb siznikiga ham olib ketaversada demak bu odam kazzob deyapti chunki rost bilan yolg'onni ajrat olmayapti shunaqa qilib imom buxoriyni ham sinashganku u kishini oldiga hadislar qo'yishgan yuztami nechta işte hadisni endi to'liq hozir esimda yo'q hadisni san'atlari bilan e, uni matnlarini ya'ni roviylarni rivoyatlari bilan matnlarini chalkashtirib tashlashgan imom buxoriyni oldiga qo'yishganda imom buxoriy unaqa hadislarni men bilmayman deganlar ko'ryapsizmi mana qarang ana shundan bilindi u kishi sodiq chunki agar shu yerda o'zini haligi muhaddis deb davo qiladigan bitta kazzob bo'lsa ha ana shunaqa hadislar bor deb rivoyat qilib ketaveradi imom buxoriy u hadislarni shunday qarab bunaqa hadisni men eshitmaganman hech qayerda degan keyin hadislarni shunday o'rniga qo'yishganda joy joyiga qo'yishganda imom buxoriy ha deb shunday qilib o'zidek qilib aytib bergan ana shundan bilishganki haqiqatdan muhaddis ekan bu odam deyishgan chunki mana yolg'ondan unga bunday hadis tashalinsa bilmayman men uni deyapti to'g'ri to'g'ri ana shunaqa hadis ham bor deyvermayapti ikkinchi alomati inson yolg'on gapirayotganligini siz uni shakka solsangiz shakka tushib qolaversa bu yuqoridaidan farqi borda buni ham yuqorida siz uni shakka solganingiz yo'q edi unga gap qo'shsangiz olib ketaverdi unda siz nima qilasiz o'zi haqiqatdan bir bo'lgan voqea bo'lsa ham bir narsa yo'g'e unday bo'lmadi shekilli yaxshilab o'ylang desangiz deb qaltirab ko'zlari jovdirab qolsa demak bu odam yo to'qiyapti voqeani yoki o'sha yerda ishtirok etgan bo'lsa ham o'zi to'liq eslaolmayapti o'sha narsani shakka tushirsangiz shakka tushib qolyapti ya'ni hatto qaytibo deb qolyapti gapirgan gapidan siz uni shakka solsangiz va agar siz shuni shakka solmasangiz unga shak aralashgani yo'q edi bidir bidir qilib yotuvdi masalan siz shakka solgan zahoti dudug'lanib qoldi demak bu odamni o'sha haqida ilm yo'q ko'pincha masalan ana shuni toliblarga qo'llash kerak ustoz odam masalan tolibga savol berasiz uni ilm darajasini bilishingiz uchun javob beradi to'g'ri javob beradi gohida lekin ko'z jovdirab haligi taxminan javob beradi ana shu paytda yaxshilab o'ylab qara bu javobing javobga o'xshamayapti deb ko'rasiz masalan ana shunda ey to'xta to'xta to'xtang deb qolsa demak o'zi aytgan ilmiga o'zi ishongan yo'q hali u ilm emas undaki narsa taxmin tavakkal aytib uboryapti agar odamda ana shunda uni olgan ma'lumoti ilm bo'lsa haqiqiy ha meni qarorim qat'iy ana shunaqa deydi to'g'ri aytyapman men deya oladi siz shakka solganingizga qarab shakka tushib qolmaydi shuning uchun ham biz doimo aytamizku mana saroy mulalari deydi har narsani gapirib gapirayotib odamlar shakka tushib qolyapti ularni gapidan deydi shuni aytamiz doimo agar odamlar saroy mullani gapidan shakka tushib qolayotgan bo'lsa o'zi iymonini tanimagan hali u bugun oyatni aytdikku tafsirida g'ofur surasini ikkinchi qismida ha o'sha qalbida iymon yo'qlar shakka tushsin o'shalarni gapini deb degan degan oxiratga iymon keltirmayiganlar quloq solsin ana shunaqa shak gaplarga degan rozi bo'lsin ular shunaqa gaplarga va qilayotgan jinoyatini qilaversin keyin ular degan ha yani, bu ham mana shu hozir bu kishi gapirayotgan gaplari shu oyatlardan olingan demak bir odamni bir narsada shakka solsangiz e deb shakka tushib qolaversa bu o'zini yo'liga ishonmayapti hali u tushunmagan degani hatto mana qaytaveraman deb qoladi deyapti sen u shakka solganingdan keyin uchinchisi insonni ya'ni kazzobligini alomt endi bu gaplarni hozir biz bilaylik bugungi kunda katta katta haligi universitetlardagi professorlar talabalarga o'rgatadi a shu psixologlar haqiqiy psixologiya bu inson bunday qarab rost yolg'on <laughs> gapirayotganligini <laughs> bilishadi shundan mana ko'pincha haligi istig'borotda xavfsizlik xizmatida ishlaydiganlarga ana shu narsalar <laughs> o'rgatilinadi <laughs> ular <laughs> tergov qilayotgan odamlarni ana shunaqa qilib ichidan rost yolg'onligini bilib oladi shunday qarab o'sha dovdirashidan ana shunaqangi javob berishlaridan bilib olishadi uni rost gapiryaptimi yolg'on gapiryaptimi uchinchisi ya'ni yolg'onchini alomatlaridan siz unga gapini rad qilsangiz shunday tiyilib qoladida ertibokga tushib qoladi ya'ni dovdirab qoladi ya'ni unday emas desangiz dudug'lanib qoladi shunday kesib tashlasangizda gapirayotgan joyida yo'q mana shunday deyolmaydi qat'iy turib dudug'lanib qoladi deyapti va unga o'zini gapirayotgan gaplariga hujjat qilib yordam bo'lmay qoladi ya'ni o'zini gapirayotgan gapini isbotlab berolmay qoladi deyapti dovdirab qoladi va rostgo'yligiga dalil keltir olmaydi rostgo'yligiga shuning uchun ham ali roziyallohu anhu aytganlar al kazzob kassarob kazzob odam sarobga o'xshaydi ya'ni haligi baqir baqir qilaveradi lekin oldiga borsangiz hech vaqo yo'q sarob shunaqaku uzoqdan qaraganingizda baqillab qaynayotgan suvga o'xshaydi oldiga borsangiz hech vaqa yo'q bu uchinchi alomat to'rtinchi alomat kazzobni unda o'sha kazzobni shubhasi zohir bo'ladi va unda o'sha dovdirni xorligi undan o'zi qalqib turadi ya'ni dovdirab turadi demoqchi kazzoblikni hidi kelib turadi bunday qarasangiz qarasangizo' ko'zi ko'zi jovdirab turadi masalan chunki bunaqangi ishlarni inson o'zini nafsidan daf qilolmaydi ya'ni qanchalik odam o'zicha urinsin kazzobligida xotirjam rostgu'yligidek turolmaydi demoqchi albatta bir joyga qarasang nimadir kizbini fosh qilib turadi ko'zi o'ynab turadi masalan ko'zi olma terib yoki qaltirab turadi nimadir joyi fosh qilib qo'yadi uni inson hech qachon kazzobligida rostgo'yligidagidek vazmin turmaydi xotirjam turmaydi ana yani shu şu narsalarni shuning uchun ham mana aytyapmizu nimalarga o'rgatilinadi zobitlarga o'sha xavfsizlik xizmatidagilarga ular shu uchun yolg'ondan bir narsani qilmoqchi bo'lgan odam shunday o'zi uzoqdan uz kelishidan ko'rib biladi uni ushlama uni deydi o'zi bilinadida hattoki mana yul yo'ldagi dan xodimlari politsiya ya'ni yo'l patruldagi o'sha politsiyalar ana shular ko'ring odatda haqiqatdan bir dokumentida bir nimasida ishkali bor odamni ushlaydi qaraydi shunday o'tib ketayotganlarga qo'yib qo'yib qo'yadida haqiqatdan dokumenti yo'q odamni shunday ushlaydi qaydan bildi bu deb o'ylaysizku u ana shu narsaga o'qitilgan bo'ladi odamni bunday qaltirab uz, o'zi ko'zini qiri bilan qarab bir nimalar qilishidan haligi xotirjam emasligidan bir bir ishkali bor ushlab buni deydi ichkari yo'q odam bo'lsa xotirjam ketadi dovdiramaydi kulib xotirjam yonidagi odam bilan gaplashib ketaveradi qancha o'zini urintirmasin haligi ishkari bor odam unaqa paytda eplolmaydi baribir nimadir qilib ko'z jovdirab o'zini ko'rmaslikka olgan bilan birdan baribir bildirib qo'yadi ana shuni aytmoqchi inson qancha harakat qilmasin bildirib qo'yadi kazzobligini chunki tabiatda uni qo'zg'ovchi narsa bor ya'ni ichkaridan odam o'zini o'zi yeyaveradi qo'zg'aydi buni shuning uchun ham hukamollar aytadi mana qarang ikki ko'z tildan ko'ra muxbirroq ya'ni tilizdan avval ko'zi sotib o'tiradi sizni rostgo'y yolg'onchiligingizni ko'ziz pirpirab jovdirab mana ba'zi odamlarga qaraysiz gapirganda ko'zi olma terib pirpirab o'tiradi shundan bilasiz'z tuhmatchi yolg'onchi ichi g'arayonda uni chunki odam rost gapirayotgan bo'lsa ko'zida bunday qarasangiz vazminlikni ko'rasiz odamni ko'zi olma terib pirpirab turmaydi degani mana shu ko'zlar tillardan <imitation> ko'ra xabar tashuvchiroq ya'ni ba'zi bulolar aytadi al wujuh vujud mroyatk asrorl baroya yuzlar ular ko'zgudir haloyiq sirlarini senga ko'rsatadigan ya'ni mana oynaga qarasangiz ko'rinadiku hamma narsa ana shunga o'xshab insonni ichidagi hamma narsasini yuzi ko'rsatadi demoqchi uham yuqorida aytganmiz qarasangiz ba'zi odamlar labi qaltirab ba'zi odamlar qarasangiz qoshi uchib ana shunaqa bo'lib o'tirgan bo'ladi yuzidan shunday bilib olasiz rost gapiryaptimi yolg'on gapiryapti mana ba'zi shoirlar aytadi odamlarni ko'zlari uni qalbidagini senga ko'rsatib turadi albatta ko'zlar ular ko'zlarining sirini so, esa nazar ko'rsatadi ya'ni ko'z ham sir qilaman deydiku gohida yashiraman deydi shuni ko'z qiri ko'rsatadi demoqchi da, nazar nazar degandan maqsad bu yerda o'sha so, ko'z qiri masalan ko'zini tinch qaratib turaman deganda de, ham baribir ko'z qiri bilan qarashidan boshqa narsasidan bilib olasiz ya'ni ya'n xullas buni bu ba ba'zi sabablar ya'ni ba'zi alomatlar to'g'ri tog'rk insonn ya'ni rost gapirayotgan yoki yolg'on gapirayotganligini ba'zi alomatlari bor mana shu uchunda mana rasululloh sollallohu alayhi vassallamni shunday bir ko'rgan odam odamdygan shunday bir qarab musulmoniyu kofiri bu yuz kazzobni yuzi emas degan musaylamaga qarab musulmonlarni qo'ying kofirlar o'zi bunday qarab kulgan bu kazzob o'zing ham bilasan kazobligingni deb kofirlar unga aytgan musaylamaga qarab payg'ambarlikni idao qilganda odam bilinadi yuzidan shunday qarasa u kazzob kazobemasligi endi faqat o'sha aytdikku o'shani olaydigan odamda qalb ko'zi ochiq bo'lishi kerak aks holda ee yuzidan nur yog'ilishini qarang deb haligi yuzini mog'or bosib ketgan odamga ham aytaveradi ular fitrat buzilib ketgandan keyin ho'p agar bir odam kizib bilan sifatlanib qolsa ya'ni tanilib qolsa odamlarni ichida hamma yog'ida tarqagan sohibi noma'lum bo'lgan yolg'onlar unga nisbat berilaveradi yani. keyin ana shundan kesib bilan tanilib qolishdan ehtiyot bo'lish kerak mana misol uchun qarang bir saroy mulla bir gaplarida gapirib qo'ygan men xohlasam birovni qamataman deb qo'yibdi ekan endi ajab ajabemasda u qamatishi ham mumkin hech qanaqa ajab emas u katta odam bo'lib ketdi degani emas bu lekin endi u o'sha yana yalpayib masalan chaqib berib shunaqa qilishligi mumkin xullas endi qarang kim qamalib qolsa o'shanga nisbat berilaveraimi endi tabiiy bu narsa chunki sen o'zing aytib qo'yding shu gapni o'zingcha o'zingni katta odam deb o'ylab aytib qo'yding endi agar bir odam o'zi yiqilib o'lib qolsa ham senga nisbat berilaveradi o'ldirdi ana shu deyiladi nega chunki sen gapirib qo'yding o'sha narsani yolg'ondan bo'lsa ham ana shuni aytyapti inson yolg'onni bir marta gapirgandan keyin kim aytganligi noma'lum bo'lgan boshqa yolg'onlar hammasi unga nisbat berilaveradi ha ana shundan ko'ruvdik yolg'onni ana shu qilgan boshqa qilmaydi deyiladi ketdi de keyin mana inson shunday bo'lib qarabsizki bir marta yolg'on undan tanilingandan keyin shu bilan har qanday joyda uchragan kizib uni boshiga sinaveradi buni bir misoli yana bir joydan o'g'ri ushlab olinsa o'sha mahallada bo'lgan o'g'iliklar hammasi o'shani boshiga qolib ketadi to'g'rimi hamma keladi ha meni ham narsamni ana shu o'g'irlagan ekanda deydi shu mahalladan yo'qoluvdi deb hamma kelib uni kaltaklaydi u bechora voloiman bilmayman deydi birinchi marta mana shuni o'g'irlayapman deb turaveradi ehtimol rostdan shunday bo'lishi ham mumkin birinchi marta shu o'g'irlayotgan bo'lishligi ham mumkin lekin bo'ldi bir marta o'g'irlik qilganda ushlandimi hamma o'g'irlik endi uni boshiga kelib tushadi bu hattoki mana qarang yaxshi ma'noda ham o'sha şey, masalan mo'minlar haqida ham kofirlar shuni biladi misol uchun ibrohim alayhissalom butlarni gapirib yurardilar to'g'rimi shu uchun navru'zga ketganda kofirlar butlar sindirilganda birdaniga ibrohim alayhissalomni boshiga ki italanib keldi hammasi kim qilibdi buni deyishganda qolu oliga ha bir yigitchani eshitgandik gapirib yurganda ana shu butlarni o'sha qilgan deb hammasi yetaklashib kelishdi ibrohim alayhissalomni oldiga hozir ham xuddi shunday bir joyda bir portlash sodir bo'lsa terroristik deyilngan bir amal birdanga namozxonlarni uyiga yugurib borishadimi nega endi namozxonnikiga yugurib borishadi chunki shundan chiqadi shu balo deydi bu bir misol men ularni oqlamayapman bu ishni aybsiz bo'ladi gohida u lekin kazzoblar ana shunaqangi tuhmatchilar shunaqangi yomonlikni o'zicha chiqib maqtanib gapirayotgan odamlar aqlini yig'ishtirish uchun aytyapmiz maqtanadigan narsa emas bu sen u gapirayotgan gapingni xatarini tushunmayapsan hozir agar endi o'zingcha chiqib mana shuni yolg'ondan chiqib men qildim desang bir ishni işte, yoki qil olaman desang ertaga o'zi boshqa birov qilganda ham seni bo'yningga qolib ketadi endi chiqib jirillama tuhmat qilyapsizlar menga xudodan qo'rqinglar men qilganim yo'q dema chunki sen o'zing eshikgni ochib qo'yding o'zingga ana shuni yana bir toifa yaxshi tushunib olish kerak ko'pincha masalan takfirchilar davlatchilar jamoatlarda ko'rdik biz ular qilolmaydigan ishini yoki ki, o'zi qilgan o'zi qilmagani noma'lum bo'lgan har ishni işte biz qildik deyverardi to'g'rimi biz qildik deydi ularga bu faxrdek bo'lib qolgan bir bor birov otib ketish masalan kamaz bilan bosib ketish birovni ana shuni ta'sirida ko'rdingiz o'zlarini nomini badnom qilib tashlashdi kofirlar gohida ataydan o'zi bir joyda bir nimani uyushtiradida kim qildi desa anshani bo'yniga to'nkarib oi keyin chiqib o'zlariga o'zlari ayb qilib ular chiqillyaptiki ha biz bechora mazlumlar nima qilsak biz aybdormiz ha biz ko'chada kuchuk o'lib qolsa ham bizni bo'ynimizga qo'yapti endi deyapti ha sabab o'zingsan o'zing hamma narsani chiqib men qildim devurdig yoki qilolmaydigan ishni ham qilaman deverding en shunaqa bo'ladi endi a shunig uchun ham hozir biz aytamiz mana saroy mullalar boshqalarni ba'zilar o'zicha ha ko'rasan seni o'ldirib ketaman hali ko'rasan unday qilaman hali bunday qilaman deyveradi kerak emas shu gap biz aytdikku musulmon odamni xususan erkak kishini kishiniuni fazli so'zida bo'lmaydi amalida bo'ladi u aytib qilinmaydi u qo'rqitib qilaman desa ham bir odam uni qiling ham demaymiz aslida biz lekin mana bu gapingizni xatari o'zicha haligi o'zini katta olib gapirishingizni ertaga o'zini ajari bilan o'lib qolsa ham mana o'ldirdi deb sizni bo'yningizga qoladi yemagan somsangizga pul to'laysiz ya'ni buni tasdig'ini biz mana umaviylar darslarda ham gapirdik bir marta husayn roziyallohu anhuni o'ldirib qo'yishgundi endi ummaviylar u kishini akasi hasan roziyallohu anhu nimadir bo'lib zaharlanib bir narsa bo'lib o'lib qolsalar ha umaviylar qilgan uni ham dedi birdan u kishini ahli paytdi yana mana ali roziyallohu anhuni o'g'li muhammad ibn hanafiya o'shani o'g'li yana yo'lda sulaymon ibn abdul malik bilan uchrashib qaytib kelayotgandi o'zi ajali bilan o'lib qolsa ham ha ummviylar zaharlab o'ldirdi ko'ryapsizmi ana shunaqa bo'lib qoladi odam bir marta bir jinoyat qilganingizdan keyin qayerda bir jinoyat sodir bo'lsa sizni boshingizda kaltak sinaveradi keyin kezib ham shunday deyilmoqchi endi shu uchun ham umuman inson kezibga qadam qo'ymasligi kerak bir marta uchratib qolindimi senga ishonch qolmaydi odamlarni nodon ba'zi saroy mullalar mana shuni tushunmay o'zi nima deyapti qarang biz deydi shu paytga qadar kitoblarda bizga jihod so'zini jiddijahd deb yozishga buyurilardi deyapti o'zing tan oldingmi mana qara senga demak buyruq kelgan ekan shu paytgacha nima ekan tafsir yozsang hadis sharhlasang jihod oyatlarini jiddijahd deb yozishga buyurilar ekan senga yozgan ham bular nechtasini ko'rganmiz kitoblarda endi jirillama sen haqni yashiryapsan desa chunki o'zing tan olding mana yashirgansan bir marta endi qolganiga ham ishonch qolmaydi yani ana shu uchun hamda muhaddislar masalan bir odamdan hadis aytayotgan bo'lsada bitta yolg'on hadisni eshitib qolsa qaytib undan hadis olmagan zararini ko'ryapsizmi kizibni ketdi shuncha ilmi endi bu odamni bir marta kizib rasvo qildi shuncha narsani qaytib olinmaydi u qayerdaki bir majhul kizib tarqagan bo'lsa deyapti ana shu keyin senga nisbat berilaveradi va uning yolg'oniga kerak bo'lsa qo'shib chatib boshqa yolg'onlar ham qo'shib overishadi ya'ni masalan siz bitta odamni o'ldirdingiz o'nta odamni sizni bo'yingizga to'nkaib yuborishadi deyapt ya'n bita jinoyatizga o'nta jinoyat qo'shib yuborishadi keyin bitta yolg'onizga o'nta yolg'on qo'shib yuborishadi hattoki qarabsanki yolg'onchi unga yolg'on to'qilinganga aylanib qoladi ya'ni o'g'rini o'g'ri urdi deydiyu shu gapga o'xshaydi bu ham o'g'rini o'g'ri urganga o'xshab yolg'onchiga yolg'on gapirila boshlaydi kizitni xatari ana shu qarabsanki inson o'zidan sodir bo'lgan kizitni ham balosini tagida qolib ketadi va unga tuhmat qilingan kizitni ham zararini tagida qolib ketadi yani, hamma kaltak keyin shuni boshina sinadi ya'ni mana mana bir nimada abdulloh buxoriy qarang o'sha kishini o'ldirilganligida ana shunaqa narsa sodir bo'ldi bizda harakat bor edi o'sha paytlarda islomiy harakat degan bir jamoat bo'lardi ya'ni yo'q bo'lib ketdi ular o'zlaricha chiqib popsa qilgan o'shanda ular abdullah buxoriyga hali seni kallangni olib ketamiz bunday qilamiz bunday qilamiz endi kim o'ldiradi kim o'ldirgan uni aslida o'sha ularni yani qarang ana sh o'sha kallasi yo'q o'sha harakatdagilarni gapini zararini qarang demoqchiman o'ldira olmaysan yoki ki, o'ldirging kelgani yo'q o'zi nima qilasan qo'rqitaman deb ovoza qilib o'zingcha hamma yoqqa jar solib shu gapini zararini ko'rdingizmi demoqchiman o'zimizdagilar uni eski hukumat o'ldirtirdida hamma bildi u narsani o'sha eski hukumat o'ldirtirdi shunday o'shalarni bo'yniga harakatni bo'yniga to'nka bordi hatto shogirdlarini televizordan chiqarib gapirtirishdi işte bizda mana hamma eshitdi işte u narsani ha ustozimizni o'sha mana u afg'onistondagi harakatlar o'ldirtirdi ustozimiz ha, o'zi aytib yurardi bizga uni deb gapirtirishdi işte de uni o'zlarini oqlab olishdi işte, ko'rdingizmi ana shuni aytyaptida endi ular o'ldirtirmagan bo'lsa ham o'ldirdi hisoblanadi chunki hamma yoqqa shunaqa tarqadi endi haqiqiy qotil oppoq bo'lib chiqib ketdi bu yerdan endi ertaga qiyomatga borib aniq bo'ladi to'g'ri kim nima qilgan hammasi yommatlassaor deyilgan sirlar ochilinadi lekin ana shu balandparvozlik yolg'onni xatari sen u jinoyatni qilmagan bo'lsang agar yemagan somsanga pul to'laysan ho'p qilgan bo'lsang agar boshqa jinoyatlar ham seni bo'yningdan qolib ketai bitta jinoyatingga o'nta jinoyat qo'shilib senga yoziladi va mana shoir aytadi hasbul minal baliya ma ma yuhka alayhi in sami'ta min ilayhi kezibdi baloligiga yetarlicha bir dalil deyapti kazzobga to'qib rivoyatlar to'qilinishligi ya'ni kazzobga kazzoblik qilinishligi qayerdaki bir kizib eshitilib qolinsa hech kimga nisbat berilmagan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri unga nisbat berib yuboraverishligi deyapti kizibni de baloligiga bitta dalil haligi bebosh kizib yuribdimi kimni to'qigani noma'lum bo'ldi o'shanga nisbat be keyin u odam sidiqqa harakat qilganda ham uni ayblanveradi keyin ya'ni aytmoqchiki u bechora keyin mana shu botqoqdan chiqishga harakat qiladiku yolg'onliklar yolg'onlardan qutulishga harakat qiladi rostgo'y bo'laman deydi yo'q keyin uni rostgo'yligiga ham ishonch qolmaydi odamlar keyin uni rostgo'yligiga ham shubhalanib ha bu deydi endi o'zini ko'rsatyapti de deydi bu endi o'zini oqlab olmoqchi deydi zararini ko'ryapsizmi uni e, sidiqni qasd qilaman deganda ham ayblanaveradi keyin kizibdan chetlansa ham ayblanaveradi odamlar bir marta uchratganda unda sidiq e, kizibni shuning uchun endi men tavba qildim axir yolg'on gapirganim yo'q desa ham ha yo'q deb baribir ishonmaydi odamlar ana shuning uchun ham qur'onda o'zini xotinini zino bilan ayblagan odamni hech qachon guvohligi qabul qilinmaydi deyilgan agarchi tavba qilsa ham tushunarlimi o'zini xotinini zinoda ayblangan odam agarchi tavba qilsa ham shu gapidan hech qachon uni guvohligi qabul qilinmaydi keyin degan sababi birovni qo'ying o'zini to'shagida yotgan ayolni zinoda ayblagandan keyin u odam bu odam yolg'ondan tortmaydi degani ana shu uchun ham hech qachon boshqa narsalarda guvohligi qabul qilinmaydi agar u yolg'ondan chetlanaman deyilsa ham shu chetlanishligini ham yolg'on deyiladi keyin yo'q yolg'ondan qilyapti bu deyishadi hatto mana shu narsani o'zini kasalga soluvchilarda ko'rasiz gohida bir odamlar gohida birovlarni rahmini keltirish uchun o'zini kasalga soladi keyin ey bechora kasal ekan deb unga parvona bo'lasiz boshqa qilasiz doktorga olib borsangiz ey otdek soppa sofu deydi to'g'rimi ana shunda keyin he bu kazzob meni aldabdida o'ziga qaratish uchun deb uni qaytarib olib tashlaysiz kasalni keyin haqiqatdan bir joyi uzilib ketgidek bo'lib ichi og'riydihamki ishonmaysiz keyin unga oyoqlaringizga yotib yalinadi men rostdan og'riyapman o'lib qolaman hozir deydi ke o'lib qoladiha ko'pincha ko'rasan shularni ishonmaysizki unga siz chunki endi yolg'on bilan siz tanidingiz hatto la yu'taqadalahu hadisun musaddaq uni biror bir ishonchli so'zini e'tiqod qilinmay qolinadi va biror kizbi inkor qilinmay qolinadi agar yolg'on undan uchratilinsa odamlar birdan qabul qiladi tabiiyda deydi avvalam yolg'on gapirgan yana yolg'on gapiryaptia sidiq gapirsangiz sidiqsizga esa ishonmaydi odamlar kizbizga ishonishadi hamma shuning uchun ham shoir aytadi mana

va o'ta puxta bo'lsa o'shandagina ko'rasan uni yodlab yurganligini kizbini aytmoqchiki kazzobni kazzobligiga yetarlicha bitta dalil deyapti kizbini unutib qo'yadi u rost narsa odamni esda turadi odatda kizb bo'lsa esdan chiqib ketadi uni ya'ni ertaga keyin bir o'tmishda gapirib yurgan gaplarini so'rasangiz eslab aytib berolmaydi o'ta puxta kazzob bo'lsa o'shani o'tmishdagi voqealarda h bugungiday qilib aytib beradi kizib bilan to'qigan voqealarni ham xullas zarar demoqchi ya'ni o'zing o'zing shamanda qilib qo'yasan kizbing esingdan chiqib ketadida bir joyda o'zingni o'zing qopqonga tushirasan shuning uchun ham kizib mana xatari ana shu darajada og'irligi uchun shariatda bundan qaytarilgan